أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugun zikr qilinadigan sahobaning nomi Hazrat Abdullah ibn Ravohadir. Hazrat Abdullah otasining nomi Ravoha ibn Salba, onasining nomi esa Kabsha bint Voqi ibn Amr edi. Onasi Ansorilarning Xazraj qabilasidagi Banu Xoris ibn Xazraj oilasidan bo'lgan. Hazrat Abdullah ibn Ravoha Aqba baytida ishtirok etgan. U Banu Xoris ibn Xazraj qabilasining sardori edi. Uning kunyasi Abu Muhammad bo'lgan. Ba'zilar esa Abu Ravoha hamda Abu Amr deb ham qayd etganlar. Ansorilardan birining rivoyat qilishicha, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrat Abdullah ibn Ravoha hamda Hazrat Miqdod o'rtasida birodarlikni o'rnatganlar. Ibn Sa'dga ko'ra, Hazrat Abdullah Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning kotiblaridan bo'lgan. Hazrat Abdullah ibn Ravoha Badr, Uhud, Xandaq, Hudaybiya, Xaybar, Imroatul Qazo va boshqa barcha g'azotlarda Nabiy sallallohu alayhi vasallam bilan birga ishtirok etgan. Mazkur sahoba Muto g'azotida shahid bo'lgan. U Muto g'azoti raislaridan biri ham bo'lgan. Bir rivoyatda shunday zikr qilinadi. Bir marta payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam xutba o'qiyotgan edilar. Shu asnoda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam "O'tiringlar" dedilar. Hazrat Abdullah ibn Ravoha masjiddan tashqarida bo'lib xutba eshitish uchun kelayotgan edi. U eshitgan joyida o'tirib oldi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam unga qarab shunday dedilar: "Ey Abdullah ibn Ravoha, Alloh taolo sening Alloh taolo va payg'ambarga nisbatan itoat shijoatingni oshirsin." Xuddi shunday bir voqea hadis kitoblarida Hazrat Abdullah ibn Mas'ud to'g'risida ham qayd etiladi. U haqidagi voqeani men bir xutbada zikr etganman. Hazrat Abdullah ibn Mas'uddan ham xuddi shunday rivoyat qilinadi. U deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam "O'tiringlar" deganlarida men tashqarida bo'lib bu so'zlarni eshitib o'tirib oldim va o'tirgan holda ichkariga kirdim. Hazrat Abdullah ibn Ravoha jihod uchun eng birinchi uydan chiqar edi va eng oxirida qaytib kelar edi. Hazrati Abu Dardo shunday deydi: Men Abdullah ibn Ravohani eslanmaydigan kuniga duch kelishdan Alloh taoloning panohini so'rayman. Men har kuni uni eslayman. Bunga sabab uning ushbu fazilatlariki, Hazrati Abdullah ibn Ravoha men bilan uchrashganda agar u ortimdan kelayotgan bo'lsa, mening yelkamga qo'l qo'yib, agar ro'paramdan kelayotgan bo'lsa, mening ko'kragimga qo'l qo'yib, "Ey Abu Dardo, keling, birga o'tirib iymonni yangilaylik va biroz iymon haqida gaplashaylik" deb aytardi. So'ngra u kishi men bilan birga o'tirib, fursat topgungacha biz Alloh taoloni eslab o'tirardik. Yana "Ey Abu Dardo, bu iymon majlislaridir" deb aytar edi. Hazrat Abdullah ibn Ravohaning shunday odati bor ediki, u biron bir sahoba bilan uchrashganda unga "Keling, biroz vaqt Parvardigorimizga iymon keltirganimizni eslaylik"
deb aytar edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dedilar: Alloh taolo Abdulloh ibn Ravohaga rahm qilsin. U farishtalar ham faxrlanadigan majlislarni yoqtirardi. Hazrati Abu Hurayra radhiyallohu anhudan shunday rivoyat qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar: Abdulloh ibn Ravoha naqadar yaxshi kishidir. Hazrati Abdulloh ibn Ravohani Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Xaybarni fath etgandan so'ng u yerdagi mevalar hamda hosilni taxminlash uchun yuborgan edilar. Bir marotaba Hazrati Abdulloh qattiq betob bo'lib kuchdan ketib qoldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uni yo'qolganini tashrif buyurdilar. U zot sollallohu alayhi vasallam dedilar: Ey Alloh, agar uning belgilagan vaqtini, soatini kelib qolgan bo'lsa, u uchun yengillik paydo qilib qo'ygin. Ya'ni agar uning o'lim vaqti kelib qolgan bo'lsa, u uchun osonlik paydo qilib qo'ygin. Agar uning belgilangan vaqti kelmagan bo'lsa, unda unga shifo ato etgin. Bu duodan so'ng Hazrati Abdullohning istimasi biroz tushdi. Hazrati Abdulloh biroz yengillik sezgach shunday dedi: Ya Rasululloh, men betob bo'lganimda onam voy suyangan tog'im, voy mening suyanchig'im deb aytayotgan edi. Shunda qarasam, bir farishta temir guruzini ko'tarib mendan sen haqiqatdan shundaymisan deb so'radi. Men ha desam, u meni haligi guruzi bilan urdi. Bu haqda quyidagicha yana bir rivoyat uchraydi. Bu rivoyat to'g'riroqqa o'xshaydi. Hazrati Abdulloh deydi: Qarasam, farishta temir guruzini ushlab olgan edi va mendan sen onang aytayotgandaymisan, ya'ni suyangan tog'i hamda suyanchig'imisan? Bu esa shirkdir deb so'radi. Hazrati Abdulloh ibn Ravoha deydi: men shundayman deb aytganimda farishtalar albatta men gurzi bilan urar edim. Hazrati Abdulloh shoir ham bo'lgan. U Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tomonlaridan muxolifatchilarning safsatalariga qarshi javob qaytaradigan shoirlardan bo'lgan. U aytgan baytlardan bir nechtasi quyidagicha: ya'ni men u zot sollallohu alayhi vasallam zotlarida yaxshilikni tanib olgan edim. Alloh taolo biladi, mening nazarim aldanmaydi. U zot sollallohu alayhi vasallam payg'ambardirlar. Qiyomat kuni kimda kim u zot sollallohu alayhi vasallam shafaatlaridan mahrum qilinsa, shubhasiz qazo va qadr uni arzimas qiladi. Demak, Alloh taolo Hazrati Musoni sobit qadam qilganidek, u zot sollallohu alayhi vasallamni u zotga bergan yaxshiliklarida sobit qadamlik ato etsin. Boshqa payg'ambarlarga yordam berganidek, u zotga ham yordam bersin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu baytlarni eshitib: Ey ibn Ravoha, Alloh taolo sizga sobit qadamlik ato etsin dedilar. Hishom ibn Urvo deydi: Alloh taolo unga bu dunyoning barakasi tufayli mustahkam sobit qadamlik ato etdi. Hattoki u shahid bo'ldi. U uchun jannat darvozalari ochildi. U shahid bo'lib unga kirdi. Ibn Sa'dning rivoyatiga ko'ra, va shu'ara'u yattabi'uhumul g'awun, ya'ni shoirlarga faqat adashgan kishilargina ergashadi degan oyat nozil bo'lganida Hazrat Abdulloh ibn Ravoha shunday dedi: Alloh taolo mening ular qatorida bo'lishimni yaxshiroq biladi. Shunda Alloh taolo quyidagi oyatni nozil qildi: Illallazina amanu va amilus solihati, ya'ni ulardan iymon keltirgan va ezgu amallar qilgan zotlar mustasnodir. Ajumus Shuaroning muallifi yozadi: Hazrat Abdulloh ibn Ravoha johiliya davridagi shoirlarga ham qadrli edi. Islom davrida ham uning maqom martabasi nihoyatda yuksak edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sha'niga Hazrat Abdulloh ibn Ravoha shunday bir bayat aytganki, uning eng yaxshi bayti deb atasak bo'ladi. Bu bayt uning qalbi kayfiyatini aks etadi. Hazrat Abdulloh Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga qarata shunday dedi: Agar Muhammad Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda
haqqoniylik va rostgo'ylik izhor etish uchun u zot olib kelgan ochiq, oydin va ravshan oyat alomatlari bo'lmaganda ham faqat u zotning yuzlarigina uning haqqoniyligini isbotlash uchun yetarli edi. U zot sallallohu alayhi vasallamning haqqoniyligini bildirayotgan edi. Hazrati Abdulloh ibn Ravoha johiliya davrida xat savodini bilar edi. Vaholanki u davrda nihoyatda oz kishilar yozishni bilar edi. Badr g'azoti yakunlanganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrat Zayd ibn Xorisni Madina tomon va Hazrat Abdulloh ibn Ravohani avvali tomon fath xushxabarini yetkazish uchun Badr maydonidan jo'natdilar. Avvali Madinaning yuqori tomonidagi 4 mil tortib 8 milgacha oralikdagi hududdir. Unda Kubo nomli qishloq hamda boshqa joylar mavjud. U yerda boshqa qabilalar ham yashaydi. Hazrat Sa'd ibn Jubordir rivoyat qilgandi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Masjidi Haromga tuya mingan holda kirdilar. U zot sallallohu alayhi vasallam o'z xassalari bilan Hajar Asvadni o'payotgan edilar. U zot sallallohu alayhi vasallam bilan birga Hazrat Abdulloh ibn Ravoha ham bor edi. U tuyaning tizginidan ushlab olgan edi. U quyidagi baytlarni o'qiyotgan edi. Ey kofirlar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yo'llarini bo'shatib qo'yinglar. Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan yuz o'girganlaringizda sizlarga hatto boshni yostiqlarga tegiza olmaydigan zarba yetkazdik. Hazrat Qays ibn Abu Hozimiydan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrat Abdulloh ibn Ravohaga shunday dedilar: Tuyadan tushing va tuyalarimiz yurishni tezlating. Abdulloh dedi: Ya Rasululloh, men she'r aytishni tark etdim. Hazrat Umar: eshiting va itoat eting dedilar. Shunda Abdulloh ibn Ravoha o'z tuyasidan tushib quyidagi baytlarni o'qidi. Ey ilohim, sen bo'lmaganingda biz hidoyat topmas edik, sadaqa ehson qilmas edik va namoz o'qimas edik. Bizga xotirjamlik va taskin tushirgin. Biz dushmanga yuzma-yuz bo'lganimizda bizga sobit qadamlik ato etgin. Zero kofirlar bizga hujum qilishdi. Vaqiyning aytishicha, ikkinchi roviy quyidagi bayt bo'lganini qo'shimcha rivoyat qilgan. Agar ular fitna fasod barpo etmoqchi bo'lsalar, biz uni rad etamiz, ya'ni fitnachilikka yo'l qo'ymaymiz. Roviy deydi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: ey Alloh, bularga rahmat qilgin dedilar. Shunda Hazrat Umar bitildi dedilar. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning duolari tufayli bu rahmat farz bo'ldi. Hazrati Uboda ibn Somitdan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrati Ravohani yo'qlaganida u to'shagidan tura olmardi. U zot sallallohu alayhi vasallam: sizlar bilasizlarmi, mening ummatimning shahidlari kimlar dedilar. Odamlar: qatl etilgan musulmon shahiddir deb javob qaytarishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: agar faqat shulargina shahid bo'lsalar, unda mening ummatimdan juda oz sondagi kishilar shahid sanaladi. So'ngra u zot sallallohu alayhi vasallam dedilar: musulmonlarning qatl etilishi shahidlikdir. Oshqozon kasalligi bilan o'lish ham shahidlikdir. Cho'kib o'lish ham shahidlikdir. Bola tuqqanda o'ladigan ayol shahid sanaladi. Ularning barchasi shahidlikning turlaridir. Hazrat Urva ibn Zubayrdan rivoyat qilinadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Muto jangida Hazrat Zayd ibn Xorisni qo'mondon etib tayinlab shunday dedilar: agar bu kishi shahid bo'lsa, unda Hazrat Ja'far ibn Abu Tolib qo'mondon bo'ladi. Agar u ham shahid bo'lsa, Hazrat Abdulloh ibn Ravoha yetakchilik qiladi. Agar Abdulloh ham shahid bo'lib qolsa, unda musulmonlar o'zlariga ma'qul ko'rgan kishini boshliq qilib olishsin. Bu lashkarning jo'nash payti kelganda Hazrat Abdulloh ibn Ravoha yig'lab boshladi. Odamlar undan: Abdulloh, nega yig'layapsan deb so'raganlarida u shunday dedi: Allohga qasamki, men dunyoni sevmayman. Dunyoga nisbatan hech qiziqishim yo'q. Ammo men
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا degan oyat to'g'risida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan shunday deganlarini eshitganman. Har bir kishi bir marta albatta Alloh bilan yuzma-yuz bo'ladi. Demak, men bilmayman, Sirot ko'prigidan chiqib u yoqqa o'tib ketgandan so'ng ahvolim qanday bo'larkin? Bundan oldingi oyatda do'zaxning zikri bor. Shuning uchun u xavfsirayotgan edi. Aks holda ikkinchi oyatdan ochiq oydin oshkor bo'ladiki, mo'min va Alloh taoloning yo'lida jihad qiluvchilar bu yerda zikr etilmaganlar. Qisqasi, musulmonlar Alloh siz bilan birgadir dedilar. Tafsiri Sag'irda bu oyat izohi yozilgan. Tafsiri Kabirda esa ikkala izohi bor. Ya'ni bu oyat mo'minlar uchun emas, kofirlar uchundir. Ammo Hazrat Masih Maud alayhisalom ba'zi hadislar orqali uni izohlab berganlar. Tafsiri Sag'irda uning xulosasi yozilgan. Ya'ni Qur'ondan ma'lum bo'lishicha do'zaxlar ikki xildir. Biri bu dunyodagi do'zax, ikkinchisini narigi dunyodagi do'zaxdir. Oyatda har bir kishi do'zaxga kiradi deb zikr etilgan. Bundan mo'minlar ham do'zaxga kirishida degan murod emas, balki uning ma'nosi shuki, mo'minlar do'zaxning bu qismini bu dunyoning o'zida topib olishadi. Ya'ni kofirlar ularga xilma-xil aziyatlar yetkazishadi. Mo'minlar esa Qur'oni Karimga ko'ra keyingi dunyoda do'zaxga hech ham bormaydilar. Zero Qur'oni Karim mo'minlar to'g'risida la yasma'una hasisaha deb aytadi. Ya'ni mo'minlar do'zaxdan shu qadar uzoq bo'lishadiki, ular uning ovozini ham eshita olmaydilar. Demak, mo'minlarning do'zaxga kirishidan murod ularning dunyoda aziyatlari chekishlaridir. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam istimani ham do'zaxning bir bo'lagi deb marhamat qilganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam istima do'zax olovidan mo'min uchun bir o'lishdir deb aytganlar. Qisqasi, bu mazmunni biroz izohlab o'tdim. Musulmonlar Hazrati Abdullohni kuzatganlarida Alloh taolo sizni dushman yomonligidan saqlasin deb aytdilar. Shunda Hazrati Abdulloh ibn Ravoha quyidagi baytlarni o'qib chiqdi. Ammo men Rahmon Xudodan mag'firat talab etaman va undan qilchlar bilan chuqur yara hamda ko'piklik toza qon chiqaradigan hujum qilish uchun kuch-quvvat so'rayman. Hamda to'liq tayyorgarlik ko'rib, qonga ashaddiy chanqagan kishining qo'lidan eklar hamda jigarlardan o'tib ketadigan nayza bilan hujumga kuch-quvvat bergin. Hattoki odamlar mening qabrim yonida o'tayotganlarida, ey jangda ishtirok etgan kishi, Alloh sizga mukofot ato etsin deb aytsinlar va Alloh taolo esa unga mukofot ato etib qo'ygan bo'lsin. So'ngra Hazrat Abdulloh ibn Ravoha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlarida hozir bo'ldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularni kuzatdilar. Lashkar yo'lga chiqib, Ma'an nomli joyga yetib bordi. Ma'an Shom mamlakatining Hijoz tomonidagi Balqoga yaqin bir shahardir. U yerga yetib borgach, lashkarlarga Hiraqilning 100 ming rumlik askarlari va 100 ming arab askarlari bilan Maob nomli joyda mavjud ekanligi ma'lum bo'ldi. Maob ham Shom mamlakatining Balqoga yaqin bir shaharidir. Musulmonlar 2 kun Ma'adda turdilar. Musulmonlar o'zaro Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldilariga bir kishini yuborib, dushmanning ko'pligidan xabar beraylik deb maslahatlashdilar. Ya'ni dushman yirik sonda, yo siz bizga ko'mak jo'natishingiz yo biror boshqa ko'rsatma yuborsangiz. Ammo Hazrat Abdulloh ibn Ravoha musulmonlarni jo'shqinlantirdi. Chunonchi bu lashkar 3000 sonda bo'lishiga qaramay olg'a intildi va rumliklar bilan Balqoning Mashorif nomli joyiga yaqin yuzma-yuz bo'lishdi. Mashorif Shom mamlakatidagi musulmonlarning bir nechta qishloqlaridan biri edi. Ulardan bittasi Faron shahriga yaqindir. Biri Damashqqa yaqindir. Yana biri esa Balqaga yaqindir.
So'ngra musulmonlar u yerdan Mutta tomon ketib qolishdi. Anas ibn Malikdan rivoyat qilinadi. Nabiy Karim sallallohu alayhi vasallam dedilar: Zayd bayroqni oldi, u shahid bo'ldi. So'ngra Ja'far uni ushladi, u ham shahid bo'ldi. Keyinchalik Abdullah ibn Ravoha bayroqni ushladi, u ham shahid bo'ldi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bu xabarni beriyotib ko'zlaridan yosh oqayotgan edi. U zot sallallohu alayhi vasallam dedilar: So'ngra bayroqni Alloh taoloning qilichlaridan bir qilichi ushladi va Alloh taolo u orqali fath ato etdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Hazrat Zayd ibn Harisa, Hazrat Ja'far va Hazrat Abdullah ibn Ravohaning shahid bo'lganlari to'g'risida xabar yetganida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam turib olib, ularning ahvollarini aytib bera boshladilar. U zot sallallohu alayhi vasallam Hazrat Zayddan boshlab dedilar: Ey Alloh, Zaydni mag'firat etgin. Ey Alloh, Zaydni mag'firat etgin. Ey Alloh, Zaydni mag'firat etgin. So'ngra u zot sallallohu alayhi vasallam dedilar: Ey Alloh, Ja'far va Abdullah ibn Ravohani mag'firat etgin. Hazrat Oysha roziyallohu anhu dedilar: Hazrat Zayd ibn Haris, Hazrat Ja'far va Hazrat Abdullah ibn Ravoha shahid bo'lganlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam masjidda o'tirib qoldilar. U zot sallallohu alayhi vasallamning muborak chehralaridan g'am, alam alomatlari ko'rinayotgan edi. Hazrat Muslim Ma'ud roziyallohu anhu Mutta sariyasi haqida dedilar: Bu voqea Hazrat Zaydga iqtibosan ham aytib berilgan, ammo bir oz qismini, ya'ni zikr etaman. Hazrat Muslim Ma'ud roziyallohu anhu dedilar: Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu sariyaga Hazrat Zaydni qo'mondon etib tayinlab shunday dedilar: Men hozir Zaydni lashkariga qo'mondon etib tayinlayman. Agar Zayd jangda o'ldirilsa, uning o'rniga Ja'far lashkariga qo'mondonlik qiladi. Agar u ham o'ldirilsa, unda Abdullah ibn Ravoha qo'mondonlik qiladi. Agar u ham o'ldirilsa, unda musulmonlar kim borasida hamfikr bo'lsalar, u lashkarga qo'mondonlik qilsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu ko'rsatmani berganlarida bir yahudiy ham u zot sallallohu alayhi vasallam oldilarida o'tirgan edi. U dedi: Men sizni payg'ambar deb tan olmayman. Agar siz rostgo'y bo'lsangiz, bu uchalasidan hech kim omon qaytib kelmaydi. Zero payg'ambar og'zidan chiqqan har bir so'z albatta amalga oshadi. Yahudiy Hazrat Zayd oldiga borib unga shunday dedi: Agar payg'ambarimizning haq bo'lsa, siz tirik qaytib kelmaysiz. Hazrat Zayd javoban dedi: Men tirik qaytib kelamanmi yoki yo'qmi, buni Alloh taolo yaxshiroq biladi. Biroq bizning payg'ambarimiz albatta haqdir. Alloh taoloning hikmati bo'yicha bu voqea xuddi shunday amalga oshdi. Hazrat Zayd shahid bo'ldi. Undan so'ng Hazrat Ja'far lashkariga qo'mondonlik qilib, u ham shahid bo'ldi. Undan so'ng Hazrat Abdullah ibn Ravoha lashkar qo'mondonligini o'z qo'liga oldi. So'ngra u ham shahid bo'ldi. Undan so'ng lashkarda tarqoqlik paydo bo'lish ehtimoli bor ediki, musulmonlarning tavsiyasiga binoan Hazrat Xolid ibn Valid bayroqni tutib oldi. Alloh taolo u orqali musulmonlarga fath nasib etdi. U omonlik bilan lashkarni qaytib olib keldi. Men hozir bir voqeani zikr etmoqchiman. Bu voqea oldin ham zikr etilgan. Unda Hazrat Abdullah ibn Ravohaning ixlosi vafosi, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hamda islomga nisbatan muhabbati izhor etiladi. Shuning uchun uni bu yerda bayon etishni lozim deb topdim. Hazrat Urvodan rivoyat qilinadi. Hazrat Usmon ibn Zayd dedi: Rasululloh sollallohu alayhi vasallam fadiki cho'ponini solib eshakka mindilar va meni ham orqalariga mingashtirib oldilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hazrat Sa'd ibn Ubadani yo'qlagani ketayotgan edilar. Hazrat Sa'd Banu Xoris ibn Hazraj mahallasida yashar edi. Bu voqea Badr g'azotatidan oldin yuz bergan. Hazrati Usoma dedi: U zot Abdullah ibn Ubay ibn Sulul o'tirgan majlisida o'tirdilar. Bu Abdullah ibn Ubayda islomga qarshidir, oldin bo'lgan edi. O'sha majlisda Abdullah ibn Ravoha ham bor edi. Hayvon to'zatgan chang majlisga yetib borgach, Abdullah ibn Ubay burnini ridosi bilan to'sdi va changitmasanglarchi dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ularga salom berdilar. To'xtab
tushdilar va ularning Allohga chaqirib Qur'on o'qib berdilar. Shunda Abdulloh ibn Ubay ibn Sulul: "Xoy odam, agar aytayotganing haq bo'lganda ham yaxshiligi yo'q. Majlisimizni bizga ozor berma. O'zing kelgan yo'lingda qaytib ketaver. Kim oldinga borsa, o'shanga qissangni ayt", dedi. Abdulloh ibn Ravoha ham u yerda mavjud bo'lib, u islomni qabul qilib bo'lgan edi. U esa: "Ey Allohning rasuli, majlislarimizga va'z bilan kelib turing. Biz buni yaxshi ko'ramiz", dedi. Hazrati Abdulloh ibn Ravoha hech qo'rqmay bu gaplarni aytdi. Keyinchalik bu yerda janjallash ham bor edi. Ammo Hazrati Abdullohning bu voqeada o'zgacha o'rni bor edi. Hazrat ibn Abbosdan shunday bir rivoyat naql qilinadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir g'azot uchun sahobalarni yubordilar. Ular ichida Hazrat ibn Ravoha ham bor edi. Yo'lga chiqadigan kun juma kuni edi. Qolgan sahobalar yo'lga chiqib ketishdi. Hazrati Abdulloh ibn Ravoha esa: "Men juma namozini Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam orqalarida o'qib, keyin ularga yetib olaman", dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam juma namozidan so'ng uni masjidda ko'rib, undan: "Sizni qaysi narsa o'z sheriklaringiz bilan yo'lga chiqishdan to'sib qo'ydi?" deb so'radilar. U javoban dedi: "Ya Rasululloh, mening juma namozimni huzur sollallohu alayhi vasallam bilan birga o'qib, xutbalarni eshitib, so'ngra ularga qo'shilib olaman degan qattiq xohish istagim bor edi." Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dedilar: "Agar siz yerdagi nimaiki bo'lsa, uning barchasini sarflaganingizda ham g'azot uchun yo'lga chiqqan kishilar topgan ajr savobni hech ham topolmaysiz. Ya'ni men sizlarni yo'lga chiqargan ish juma namozidan ham muhimroqdir. Sizlar yo'lda namoz o'qib olishlaringiz mumkin edi." Hazrati Abu Dardon rivoyat qiladi: "Bir marotaba biz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan birga Ramazon oyida qattiq jaziramada yo'lga chiqdik. Issiqlik shu qadar qizitar ediki, bizning har birimiz boshlarni issiqdan saqlash uchun qo'llar bilan yopib olgan edik. Bizning ichimizda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hamda Hazrati Abdulloh ibn Ravohadan tashqari hech kim ro'za tutmagan edi." Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib shunday qayd etiladi: "Madinada istiqomat qilishda eng birinchi qilinadigan ish Masjid-i Nabaviyni qurish edi. O'za sollallohu alayhi vasallamning tuyalari kelib cho'klagan joy madinalik ikki musulmon bola Sahal va Suhaylga qarashli edi. Ular Hazrat Asad ibn Zarorning qarmog'ida yashar edilar. U shahardan tashqaridagi bir joyda edi. Uning bir qismida xurmo daraxtlari bor edi, ikkinchi qismida esa xarobadan iborat edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam u joyni masjid hamda o'z uylarini qurish uchun yoqtiradilar. Bu joy taxminan 10 dinorga sotib olingach, tekislanib, daraxtlar kesilib, Masjidi Nabaviy qurila boshladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari duo so'ragan holda tamol toshini qo'ydilar. Masjidi Kuba qurolganlarida ustichalik va mardikorchilik kishini sahobalar bajardilar. Bu ishlarga gohi-gohida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari ham ishtirok etdilar. Sahobalar ba'zida g'ishtlarni ko'tarayotib Hazrat Abdulloh ibn Ravoha Ansorining quyidagi baytini o'qidilar: "Bu yuk jonivorlarga ortilgan Haybardagi tijorat savdosidagi yuk emas. Ey Parvardigorimiz, bu yuk biz sening rozichiliging uchun ko'taradigan taqvo hamda poklik yukdir." Sahobalar gohi-gohida ishlayotib Hazrati Abdullohning quyidagi baytini ham o'qirdilar: "Ey ilohimiz, chinakam ajr mukofot oxiratdagi ajr mukofotdir. Demak sen o'z fazl marhamatingni bilan ansoriylar va muhojirlarga o'z rahmatingni nozil etgin." Sahobalar bu baytlarni o'qiyotganda ba'zida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham o'z ovozlari bilan ularga jo'r bo'lar edilar. Shunda qilib bir uzoq muddatli mehnatdan so'ng bu masjid yakunlandi. Bugun zikr Hazrat Abdulloh ibn Ravohaga tegishli edi. Men
haliroq bir janoza namozini o'qishim kerak va marhumni ham zikr etishim kerak. Shuning uchun bir sahobaning zikri bilan cheklanaman. Men zikr etadigan marhum Manzur Ahmad Qurayshiyning o'g'li doktor Latif Ahmad Qurayshi sohibdir. U kishi 2020-yilning 19-yanvar kuni tushki soat 1 ga yaqin o'z uyida Alloh taoloning rozichiligi bilan 80 yoshida vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Alloh taoloning fazl marhamati bilan marhum vasiyat tizimiga qo'shilgan edi. U Hindistonning Ajr Sharif shahrida tug'ilgan edi. Otasi Manzur Ahmad Qurayshi sohib 1937-yili Hazrati Muslih Maud roziyallohu anhuning qo'llariga bayat qilgan. Uning onasi Mansura Bushro xonim Hazrat Masih Maud alayhissalom sahobalari Hazrat Munshi Fayz Ali sohib Kapur Talavi hamda Hazrat Shayx Abdul Rashid Mirtayning nevarasidir. Onasi hali hayotdir. Doktor Qurayshi sohibning ota-onalari Pokiston barpo etilgandan so'ng Lahorga hijrat qilib ko'chib kelgan edilar. Shu yerda maktabning 10-sinfini tamomlab 1-o'rinni egalladi. So'ngra Kinder nomli tibbiyot kollejiga o'qishga kirdi. Doktorlik kursini yakunlaganida boshqa talabalarga qaraganda u yoshroq edi. Kollej direktori bu narsani o'zgacha zikr etgan. 1961-yili qo'shimcha tahsil olish uchun Angliyaga kelib qoldi. Bu yerda eng birinchi yosh bolalarning kasalliklari bo'yicha diplom olib, so'ngra MRCP guvohnomasini egallab, Samarqandda doktor bo'lib ishga kirdi. U yerda yurak kasalligi bo'yicha malakasini oshirdi. 3-xalifa roziyallohu anhu 1968-yil unga bizning yonimizga qachon kelyapsiz dedilar. Shunda doktor sohib siz buyruq berganingizda dedi. 3-xalifa roziyallohu anhu siz kelavering dedilar. Chunonchi marhum Angliyani tark etib Robvaga ko'chib keldi. U Robvadagi Fazli Umar nomli shifoxonaga tayinlandi. So'ngra uzoq muddat u yerda ishlab turdi. 1983-yilning 11-iyul kuni Fazli Umar shifoxonasining bosh vrachi etib tayinlandi. 87-yilgacha ushbu lavozimda ishlab turdi. 60 yoshiga to'lganda qadar Fazli Umar shifoxonasida xizmat qilishga kuch-quvvat topdi. 98-yilning 20-avgust kuni nafaqaga chiqdi. 98-yilning 6-sentyabr kuni qaytadan Fazli Umar shifoxonasiga ishga kirdi. 2000-yilning 10-sentyabr kunigacha Fazli Umar shifoxonasida xizmat qilishga kuch-quvvat topdi. Shunday qilib, u kishi taxminan 30 yil xizmat qildi. Doktor Latif Ahmad Qurayshi sohib o'z hayotini bag'ishlashgan doktor sifatida xizmat qilishdan bo'lak Xudomul Ahmadiya hamda Ansoriylar xonda ham turli lavozimlarda ishlash saodatiga ega bo'ldi. Shu kunlarda Ansarulloh prezidentining noyib sifatida ham ishlab turgan edi. 2 yil fatvolar qo'mitasining a'zosi bo'lib ham ishlagan. U kishi 2 kitobni ham ta'lif qilgan. Uning bu asarlari pokistonliklarni nazarda tunga holatda yozilgan edi. Ularning nomlari quyidagicha: Sog'liqning saqlash tamoyillari, ikkinchisi sog'lom yashashdir. Uning zavjasi bir necha kun muqaddam vafot etgan edi. U Mavlona Abdul Molik xon sohibning qizi bo'lgan. Men uni ham zikr etib o'tgan juma kuni uning janoza namozini ham o'qigan edim. Uning vafotidan taxminan 15 kundan so'ng bu kishi ham vafot etdi. Marhum o'z ortida 3 o'g'il va 2 qizni qoldirdi. Uning o'g'li doktor Atol Malik deydi. Men esimni taniganimdan beri otamning hech qachon tahajjud namozini qoldirganini ko'rmaganman. Shuningdek, onamiz ham deydiki, uylangan birinchi kundan boshlab tahajjud namozini kandasiz o'qirdi. Taxminan 50 yildan ko'proq muddatgacha kun sayin tahajjud namozini o'qib turgan. Onamiz betobligini oxirgi kunlarida ham
tahajjud namozini hech qachon qoldirmas edi. Holbuki otam o'ta ko'p mehnat bilan onamga qarab turar edi. Otam onamni dialsiz uchun shifoxonaga olib borardilar. U yerda bir necha soat kutib o'tirishga to'g'ri kelar edi. Yana bezovtalik ham bo'lar edi. Otam bemorlarga o'ta hamdardlik bilan muomala qilardi. Kambag'allarga yordam berardi. Kambag'al bemorlar uzoq joylardan dori olgani kelishar va shifo ham topishardi. Ba'zi bemorlardan xizmat haqini ham olmas edi. Ba'zida ularga o'z cho'ntagidan yordam ham berardi. Doim bizga shifo Alloh taoloning qo'lidadir deb nasihat qilardi. Biz uchala doktor bo'lib ishladigan farzandlarga qayta o'z bemorlaringiz uchun doimo duo qilinglar deb tavsiya qilar edi. O'g'li davom etib deydi: Men ba'zida otamga o'z bemorlarim uchun duo qilishlarini aytganimda, u keyingi kuni men duo qildim, bemoring ahvoli qanaqa deb telefon qilib so'rar edi. 1969-yili Angliyada doktor bo'lib ishlar edi. Barcha dunyoviy manfaatlar hamda mablag'dan voz kechib, Allohga tavakkal qilgan holda Robbaga keldi. U kishi Alloh taolo o'zi barcha diniy va dunyoviy ishlarini tuzatdi va farzandlari ham oliy ma'lumotlar olishdi deb unga tavakkul qilar edi. Chunonchi Alloh taolo o'z fazl marhamatini ko'rsatdi va u hech qachon moliyaviy qiyinchilikka duch kelmadi. Farzandlari ham oliy ma'lumot olishdi. 3 farzand Amerikada doktor bo'lib ishlamoqda. Marhum o'z ota-onalariga ko'p xizmat qilar edi. Oxirgi vaqtgacha onasiga o'z taom tayyorlab berar edi. Men aytib o'tganimdek, uning onasi hali hayot bo'lib, uning uyida yashayar edi. O'g'li yana davom etib deydi: Mening Amerikaga borishim va imtihonga tayyorlanishimda katta yordam berdi. Riyokorlikdan qattiq nafratlanar edi. Doimo oddiy hayot kechirar edi hamda har xil yirik va mayda ishdan oldin zamon xalifasiga duo uchun xat yozib maslahat so'rardi. Marhumning ikkinchi o'g'li doktor Qurayshi Muhammad Mahmud shunday deydi: 3-xalifa roziyallohu anhu u haqda: Bu kishi shunchaki doktor emas, balki duogo'y doktordir deb marhamat qilgan edi. U har bir bemor uchun duo qilar edi. Retseptga dori yozishdan oldin Bismillahirrohmanirrohim deb ostidan Huvash shofi deb yozar edi. Shuningdek, boshqa doktorga ham bemorlar uchun duo qilinglar, zero haqiqiy shifo Alloh taoloning qo'lidadir deb nasihat qilar edi. Onam vafot etganida otam mashinada qayergadir ketayotgan edi. Shorkut shaharidan bir bemor kelgan edi. Mashinadan tushib, uni ko'rib, unga retsept yozib berdi. Bemorlarning ko'pchiligi dorining pulini ham o'z cho'ntagidan berib qo'yar edi. Qizi deydi: Bir ayol menga shunday dedi: Otam yurak xurujiga uchraganida u yerda yolg'iz edi. Uni uyiga borib tekshirdi. Doktor sohib, biz farzandlarni telefon qilib chaqirdik. Biz uyga yetib borguncha bemorni yolg'iz qoldirmay, uning yonida kutib turdi. Har yili Angliya hamda Qodiyon jalasasida ishtirok etar edi. Mehnatga ko'p odatlangan edi. O'ta shijoat bilan ishlar edi. Marhumning qizi deydi: Onam vafotidan so'ng otam onamning kafan dafinida menga yordam bering deya aytib, barcha ishlar tugaganidan so'ng menga minnatdorchilik bildirdi. Shunda men xijolat chekdim. Yana ishlar mobaynida menga barcha ishlarni tezroq bitiring, menda ko'p vaqt yo'q dedi. U payt men uning bu gapiga e'tibor ham bermadim va undan so'ramadim ham. Otam o'z tushlarini ko'pincha aytib bermas edi. Keyinchalik akam menga otamning o'z vaqtingiz oz qolgani haqida tush ko'rganimni aytib bergan edi. O'limidan 1 soat oldingi qadar, ya'ni ertalab soat 9 dan
tortib soat 1gacha o'z uyi yaqinidagi klinikada bemorlarni qabul qilib turdi. Soat 1da uyga kelib tahorat olib masjid muborakda namoz o'qish uchun niyati bor edi. Kravatda o'tirib oyoq kiyimlarini yechayotganda birdaniga yurak xuruji yuz berib, o'z hojasi huzuriga hozir bo'ldi. Qo'shnilari bilan yaxshi muomalada bo'lar edi. Qo'shnilari ham unga ko'p g'amxo'rlik qilar edi. She'rlarga ko'p qiziqar edi. Durri Samin, Kalomi Mahmud va Durri Adandan nozmlarni chiroyli ohang bilan o'qir edi. U bir necha nazmlarni yozdirib olgan edi. Bilimga ko'p qiziqar edi. Uning bojasi da'vatchi Said Husayn Ahmad sohib shunday deydi: Doktor sohib menga o'zi haqida shunday hikoyalar bergan. Men Londondan Pokistonga xizmat qilish uchun kelganimda poyezddan tushishim bilanoq to'ppa-to'g'ri 3-xalifa roziyallohu anhuning shaxsiy kotiblari idorasiga bordim. 3-xalifa roziyallohu anhu meni ichkariga chaqirib oldilar. U zot mendan kelib qoldingizmi deb so'raganlarida ha keldim dedim. U zot men uyingizni ta'mirlab qulflatib qo'ydim. Siz Nozir A'loga uchrab kalitni olib u yerda yashang dedilar. Men borib uyni ochib qarasam 2ta mahalliy karavotlar bor edi. Keyinroq yana uy uchun mahalliy karavotlar va boshqa buyumlarni sotib oldim hamda o'sha uyda yashay boshladim. Marhumda men Angliyadan kelganman degan hech bir kattalik yo'q edi. Jalsa kunlarida mehmonlar kelganda o'z uyini mehmonlar uchun bo'shatib berib, o'zi sholi poya ustida yotar edi. O'z qaynotasi Mavlona Abdul Malik Xon sohib va o'z qaynonasiga ko'p xizmat qildi. Husayn sohib deydi: Doktor sohibaning aytishicha, katta lavozimlarda ishlab turgan uning hamkasb doktorlari undan siz Robboga o'xshagan kichkina bir shaharda ishlaysiz, siz qancha maosh olasiz deb so'radilar. U kishi ularga: odamlar bu narsani anglay olmaydilar va sizlar ham Robboda o'tirib qilayotgan ishimga maosh qancha ekanligini tushuna olmaysizlar. Duolar evaziga hech bir narsa teng kelmaydi deb aytar edi. Marhum Hazrat Masih Maud alayhissalom sahobalariga, Hazratni Navob Muborakka begim sohibaga, Hazrat Saidada Amtol Hofiz begima sohibaga xizmat qilish saodatiga ega bo'lgan. 3-xalifa roziyallohu anhu vafot etgan paytlarida Islomobodda huzur bilan birga bo'lgan edi. Boshqa oqsoqollarga xizmat qilish ham ko'p fursat topgan. Doktor Abdul Xoliq sohib deydi: agar men kambag'allarning doktori bu shahar bilan vidolashdi deb aytsam mubolag'a emas. U yarim asrdan ko'proq bu hududga kambag'al kishilarga ularning dini va irqiga qaramay xizmat qilardi. Marhum shifoxonaga bosh vrach bo'lgan paytda shifoxona uchun turli asbob uskunalar sotib olish uchun o'zi Lahurga borib, bozordan narxlarni surishtirib, sifatli narsalarni sotib olib kelardi. To'liq kun ana shu ishni sarflardi. Jamoat mol-mulkini omonatchilik bilan sarflash uning fazilati edi. Shifoxonada UZI hamda endoskopiya bo'limlari uning davrida ishga tushirilgan. Marhum dastlab piyoda yoki velosiped orqali borib Hazrat Masih Maud alayhissalomning ba'zi sahobalari hamda oqsoqollar uylariga borib ko'rib chiqardi. Marhum Fazli Umar shifoxonasi borasida Ahmadiyya jamoati xalifalarining duolari unga hamrohdir. Men bu yerda muolajaga tegishli Alloh taoloning fazl marhamati bilan ko'p mo'jizalari yuz berganini ko'rganman, derdi. Doktor Sulton Mubashshir sohib yozadi: marhum Fazli Umar shifoxonasida taxminan 30 yil xizmat qilish sharofatiga ega bo'lgan. Ushbu davr mobaynida u ba'zi sinovlarga ham duch kelgan, ammo Alloh taoloning kamtar va darvishonasi bu bandasi boshini egib turdi hamda o'ta sabr
saboat, matonat bilan Alloh taolo huzurida duo qilib turdi. Sulton Mubashshir sohib to'g'ri yozgan. Ba'zi narsalar to'g'risida men ham bilaman. U qiyinchiliklarga duch kelgan, ularga chidab turgan, og'zidan shikoyat so'zlarini chiqarmadi. Shundan so'ng Alloh taolo ham uning ko'p fazl marhamat unga ato etdi. Mas'ullar to'g'risida yoki o'z hamkasblari to'g'risida yoki boshqalar haqida shikva shikoyat qilmas edi va ularning noto'g'ri munosabatlarini boshqalarga hech aytmas edi. Doktor Sulton Mubashshir sohib yana yozadi. Esimda bor, faqat boy kishilar yoki oqsoqollarnigina muolaja qilmay, har bir kishini muolaja qilar edi. Bir marta tushlik paytda haydovchi Rahmat Ali sohibning zavjasi shifoxonaga tez yordam bo'limiga olib kelindi. Doktor sohibga shifoxonaga kelish uchun iltimos qilinganida bir necha daqiqada o'z uyidan shifoxonaga yetib keldi. Holanki uning uyi shifoxonada ichida bo'lmay, Robbaning ikkinchi burchagida mahallada edi. U yerdan darhol yetib keldi. Jamoatga vafodor edi. Ko'p marotaba biz yosh doktorlar boshliqlarimizning haddan ziyod qattiqliklari bois kayfiyatlarimiz buzilganida o'ta mehr-muhabbat bilan biz har holda jamoat tizimiga itoat etishimiz kerak hamda sabr qilishimiz kerak deb tushuntirar edi. Uning zavjasi Shavkat sohiba vafot etgan kuni marhumning ikkita jiyanining valima ziyofati bor edi. U kuyovining uyiga borib, mening zavjam vafot etdi, ammo sizlar tadbirni albatta o'tkazinglar, tadbirni qoldirmanglar dedi. Men aytib o'tganimdek, zavjasi kuyovining xolasi bo'lar edi. Uning uchun u ularga borib, sizlar tadbirni bekor qilmanglar, albatta valima ziyofatini uyushtiraveringlar dedi. O'g'li doktor Mahmud men ziyofatga bormayman, uyda bo'laman deganda marhum unga Alloh taoloning rizosiga rozi bo'lish kerak. Yana dedi, shunday fursatlarda inson sinaladi, uning sabr va Alloh taologa roziligi ma'lum bo'ladi. So'ngra doktor sohib o'g'lini o'zi bilan birga olib borib ziyofatda ishtirok etishdi. Mahallada ham valima ziyofati o'tkazilgan qadar o'lim to'g'risida hech kimga xabar bermasligini ta'kidladi. Alloh taolo marhumga rahmat qilib, uni mag'firat etsin. Uning farzandlariga ham sabr, toqat ato etsin. Birin-kettin ota-onalari vafot etgan. Alloh taolo xotinni ikkalasining ezguliklarini farzandlarida ham davom ettirsin. Marhum onasi hayot, qattiq betobdir. Alloh taolo unga ham o'z fazl marhamatini ko'rsatsin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.